Bir yigit aytadi, bolalik paytimida deydi, 8 yashar paytini aytyapti. Dadam deydi, mani maktabga olib bordi. Birinchi kuni. Maktabdan shu yo'lda yuziga o'tay turib aytgan bir gap hali qulog'imda. Bolam, mana shu yurtda sani ustozlaring yashaydi. San shu yurtda nimani o'rgansang, hayotda shunaqa inson bo'lasan. Man o'sha kuni deydi, birinchi soat o'tgandan so'ng ustoz uyga javob berganda yo'lda bo'yiga chiqsam, otam deydi, eski velosipedi bo'lardi. Yo'lda narigi yuzida mani kutib turgani haligidek esimda. Oldilariga o'tib, dada, hali ketmabsiz. Man chiqishimni kutib o'tirdingizmi? Yo bir qizg'ondingiz mani desam, bolam, bugun kelishing, yangi joyga kelding, birov seni turtmasin, so'kmasin deb ozgina kutib o'tirgim keldi. Xafa bo'lmaysan. Vaqt o'tib boryapti deydi, maktabdan borardim, mana bu yaqin kir bo'lib qolsa deydi, dadam koyirdilar. Bolam, pokiza yurgin. Pokizalikni Alloh sevadi, Alloh yaxshi ko'radi. Yaxshisi ham, yomoni ham bizga keladi derdi. Ha, mayli dada dedim. Bir kuni do'stlarim bilan deydi, bir 8 yo 7 sinfda bo'lgan voqeani aytyapti. Ko'chada ovqatlanib uyga borsak, onam chuchvara qilgan ekanlar deydi. Shuni yemay kutib o'tirgan ekanda. Endi kamerani to'xtatib turaveradi. Endi aytyaptiki, man uyga kirdim, qornim to'q, onam chuchvarani mani bilan yeyman deb kutib o'tirgan onam deydi. Qani kel bolam deb shunday chuchvarani solib olib keluvdilar. Man notavon deydi o'shanda. Ona, mani qornim to'q, sizlar bemalol, man ozgina charchadim, dam olaman deb kirib ketib turuvdim. Dadam so'kdilar. Bolam, mana shu onang ertalabdan kechgacha mehnat qilib san uchun ovqat qildi. Ko'chada ovqatlanmagin. Ko'cha bu mani xalqimni buzib qo'yar ekanda ko'chadagi ovqat. Uyda ovqatlangin, ko'chada ovqatlanadigan payt keladi desa, dadamni yomon ko'rgandim deydi. Muncha bu inson nasihat qiladi, muncha ko'p koyib so'kadi mani deb. Hatto deydi, свет yoniq qolib ketsa shuni gapirardi. Bolam, o'shani o'chirib yurgin, budjetga foyda bo'ladi. Oxiri deydi, bir yigit bo'lgan paytim ekan deydi. O'sha paytlar dadam nasihat qilsa yoqmay qoldi. 11 ni bitirib Toshkentga ketdim, 4 yil o'qib kelsam deydi, vaqt o'tibdi, otam deydi, betob bo'lib yotib qolibdi deydi. Mani ko'rib xursand bo'lib ketdilar deydi. Oldilariga kirsam, xursand bo'lib, yoshligida ozgina avariya bo'lganda oyog'i og'rib turardi deydi. Ke bolam deb quchoqlab, shunaqa xursand bo'ldi deydi, ko'zimni oldida haligacha deyapti. Ana shu deydi, pardani ochib qo'ygin, Alloh nuri. Biz ham g'animatmiz. Ozgina sen bilan gaplashgim keldi. Oldilariga o'tirdim, diplom qo'limda. Otam aytadi: "Palon joyda bir chiroyli klinika ochilibdi, bolam. O'sha yerga bugun qabul bor ekan. Man sani kelishingga ularning nomerini ham topib qo'yganman. Borgin zora shu yerga rahbar bo'lib ketsang, mani ko'rib xursand bo'lib yuraman. Endi kimni o'g'li ekan desa, palonchini o'g'li desa, hurmati bizga keladi-da." Yana nasihatni boshladilar deydi. Endi qarang otani nasihatini. Bir joyda buzuq narsani ko'rsang tuzatib qo'y bolam. Kambag'allarga yaxshilik qilgin. Ko'cha ko'yda ivirsib yotgan joyda ko'rsang tozalab qo'ygin. Mayli dadajon, bir duo qiling desam, duoni qildilar. Ozgina kayfiyat buzilib ketdim. Borsam deydi, davlat ishxonalarida rishotkali darvoza bo'ladi. Hammamiz bilamiz, maktablarda, hokimiyatga borsak ham bor. O'sha rishotkali darvozani deydi, zulf pastga qarab turibdi-yu, yonidagi bir tirqishdan hamma enkayib o'tib ketyapti deydi. Dadam aytuvdi, "Ke shu yerda qolmasin" deb deydi. Haligini tosh bilan bir ursam ko'tarildi deydi, ochildi deydi. Ichkariga kirib boryapman, koridorda bir axlat quti yiqilib yotardi. Hamma tepkilab o'tib ketib turgan qog'ozlar, o'sha axlatlarni olib tozaladim deydi. Dadamni gapi yurakda shu bir qalbimda qolgan ekan. Keyin chiroq yonib qolib ketib, shuni o'chirdim deydi. Ichkariga kirib boryapman deydi. Past domlani ovozi eshitilib turardi. Domla aytyapti: "Bizga fidoyi, jonkuyar, xonadonini, eli yurtini deydigan fidoyi rahbar izlab turgan edik. Bugun mana qabulda hammalaringizni ko'rdik. Sizlarga javobni aytib yuboramiz" dedilar, lekin qo'llari bilan mani ko'rsatib, "Bolam, siz qoling" dedi. Man lekin hali birorta savolga javob bermadim. Shunchaki domla mani qolishimni xohladi. Hamma chiqib ketdi, endi so'ksalar kerak deb oldilariga borib diplomni ushlab olganman deydi. "Qayerdan bo'lasiz, o'g'lim?" dedi. "Ha, man palon qishloqdan palonchini o'g'liman." "Ha. Endi o'g'lim, man birinchi gapim otangizga rahmat demoqchiman" dedim. Man jim bo'lib qoldim deydi. Hali savol javob yo diploming qaytdiki deb so'ramadi. "Ustoz, uzru, man hali bir savolingizga javob bermabman. Shu rahmat sababini bilsam bo'ladimi?" desam, haligi darvozani eslatdi. U darvozani deydi, biz o'zimiz buzug'ini qo'ydirib qo'ygandik. Boyagi axlat qutini eslatdi. Man kirib ketay turib bir tep kirib ketdim deydi, birortasi tozalab qo'ymadi deydi. Hamma o'zini manfaati uchun bosib o'tib ketyapti. Endi boyagi chiroqni ham eslatdida, bizga jonkuyar fidoyi oilasini, oilada budjetni kim hal qiladi? Erkak hal qiladi. Oilani budjeti barakasi erkakda bo'lar ekanda. Biz hammasini sizda ko'rdik. Mana shu yerga rahbar izlagandik, siz rahbar qilib sayladik. Boshlig'imiz aytdilar, dushanbadan ishni boshlayverasiz dedi. Yig'lab yubordim deyapti ona. Yig'lab yubordim deydi. Otam bir paytlar koyisa, so'ksa xafa bo'libman. Bugun o'sha nasihatlar bilan bir joyga deydi, rahbar bo'lib qoldim deydi. Otamga bu xursandchilikni aytaman deb telefon qilsam ko'tarmadilar deydi. Onamga qildim, ko'tarmadi deydi. Uyga qarab ketyapman, diplomimni ushlab olganman, u paytlar menda mashina yo'q deydi. Mahallaga bir o'tsam deydi, bir 5-10 ta odam to'planibdi uyimizga deydi. Kirsam deydi, yaxshi bo'lgin, pokiza yurgin, yaxshilik qilgin, chiroqni o'chirib qo'ygin bolam degan otam deydi, shu kuni omonatni topshiribdilar deydi. Ana endi qarang deydi, mana deydi, hozir bir ikkita uyim bor deydi. Yaxshi mashinam ham bor deydi. Alloh ahli yo'l berdi, ikkita farzandim ham bor deydi. Lekin nasihat go'yimni yo'qotib qo'ydim deyapti-da, qarang. Otam yashab turgan manzilda boshida qabriston bor. Har kuni o'tib ketaman ishimga shu yerdan. Bir minut vaqtim ketadi to'xtab, ota, hammasi shu rahmat. Man notavonni shunda bilmagan ekanman. Qarang, o'tib ketganingizdan keyin sizni gaplaringiz meni boqyapti, ota. Hammasi siz soyangizda bo'lgan ekan. Sizga rahmat deb ayta olmadim deydi.